Muxlislar kelishi davom etmoqda. Fan klub avjida. Assalomu alaykum, qadrli futbol muxlislari. Aziz shahrimiz mehmonlari. Namangan viloyati hokimligi, viloyat ichki ishlar boshqarmasi hamda Navbahor futbol klubi barcha hamyurtlarimizni kirib kelayotgan Navro'z umumxalq bayrami bilan muborakbod etadi. Bugun respublikamizning ikki shahrida Coca-Cola Superliga jamoalari o'rtasida futbol bo'yicha 30-chi O'zbekiston milliy chempionatining 3-chi turdan o'rin olgan uchrashuvlar bo'lib o'tmoqda. Bugun o'yingohimizda sevimli Navbahor jamoamiz qarshining